Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli aziz do'sti birodarlar, aka-ukalar, opa-singillar. Mana yana Allohning izni bilan sizlarga ibratli bir voqeani so'zlab bermoqchiman. Men onamni yolg'izgina farzand edim. Oxirgi vaqtlar onam ko'p betob bo'lar edi. Lekin yashash sharoitimiz nochorligidan onam meni o'ylagan holda ko'p kasalini bekitishga harakat qilar edi. Hatto doktor yozib bergan varaqchani ham bekitishga urinardi. Men esa astagina qog'ozni olib chiqib ketdim. Shu vaqtlarda Allohning xohishi bilan qancha urinmasam ham ish topa olmasdim. Biroz qiyinchiliklarni boshimizdan o'tkazgandik. Yo'lda ketib borar ekanman, ikkita jajjigina qizchani taomxonaga qaragan bo'yi ma'yus ko'zlaridan yoshlar oqar edi. Bu holni ko'rib qalbimni titroq bosdi. Yaqinlashib qizlardan nega yig'layotganini sababini so'rasam, bergan javobidan butun vujudim titrab ketdi. Amaki, bizni ota-onamiz olamdan o'tgan. Bizni hech kimimiz yo'q. 2 kundan beri hech narsa yemadik deya javob berdi. Shunda payg'ambarimizning bir go'zal hadisi esimga tushib ketdi. Kimda kim bir musulmon yetimni yedirib ichirishga olsa, Alloh uni albatta jannatga qo'yadi. Va yana bir hadisda kim Alloh uchun bir yetimning boshini silasa, bu yerda yetimga qarash, uni ehtiyojlarini qondirish va uni sevintirishga ishora qilinibdi. Qo'lidagi har bir tuk uchun unga bir savob bo'ladi degan go'zal hadis esimga tushib ketdi. Qizchalarni olib kirib taomlantirdim. Ularga qarab ko'p narsalarni qadriga yeta boshladim. Bu ikkita qizcha dunyoda aziz bo'lgan ota-onasidan ayrilishib hech kimsiz qolishgan edi. Lekin tilida to'xtamasdan Allohga hamd usanolar aytishar edi. Hozirgi zamonda qancha insonlar dunyoni orqasidan quvib, haqiqiy dunyo bo'lgan ota-onasini qadriga yetishmaydi. Eh, qizchalar taomlanib bo'lgach, yuzida tabassum ila, qalbida quvonch bilan menga duolar qilishdi. So'ngra yo'limni davom etar edim. Qarasam, nuroniy yuzli oppoq ro'molda, qo'llarida yuk bilan ketayotgan bir keksa onaxonni ko'rdim. Yugurib borib, qo'llaridan narsalarini olib, taksi to'xtatib, oxirgi dori-darmonga degan pullarimni nuroniy yuzli onaxonga ehson etdim. Onaxon menga qarab, "Bolam, axir men senga begona bo'lsam?" deb hayron qoldi va aytdiki, mendan qaytmasa, Allohdan qaytsin deya chiroyli duolar qildi. So'ngra pulim qolmaganligidan keyin men ko'p o'ylandim. O'ylanib, eng yaqin bo'lgan do'stimga qo'ng'iroq qilishni qaror qildim. Onam betobligini, dori-darmonga muhtojligini unga bayon qildim. Do'stim esa menga javoban majlisda ekanini va keyin qo'ng'iroq qilishini aytdi. Oradan vaqt o'tdi. Ammo undan qo'ng'iroq kelmagandan so'ng men qo'ng'iroq qilishni boshladim.
lekin undan javob yo'q edi. Nahotki yoshligimdan birga o'sib katta bo'lgan, bitta nonni bo'lib yegan do'stim vaqti kelib, mani ahvolimni bila turib mendan yuz o'girsa deya uy tomon yo'l oldim. Onamni ahvolini bila turib, qo'limdan hech narsa kelmaganligi uchun ich-ichimdan kuyar edim. Lekin do'stim menga barcha bo'lib o'tgan voqeani bayon qilib berdi. Hurmatli aziz do'sti birodarlar, mana shu o'tkinchi dunyoimizda bir-birimizga yaxshiliklarimizni ko'paytiraylik. Alloh taolo Ar-Rahman surasining 60-oyatida marhamat qilib aytadiki: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Hal jazaul ihsani illa al-ihsan." Sadaqallohul azim. Yaxshilikning mukofoti yaxshilikdir. Mana shu o'tkinchi dunyoimizda qo'limizdan kelgancha bir-birimizga yaxshiliklar qilaylik. Bir kishi payg'ambarimizdan so'radi: "Ey Allohning rasuli, yaxshilik qilishga eng loyiq odam kim?" dedi. Shunda Rasululloh: "Onang," dedi. "Keyin kim?" deb so'radi. "Yana onang," dedi. "Undan keyinchi?" deganlarida: "Yana onang," dedi. Va 4-chi marotaba so'raganda: "Otang" deganlar. Va yana bir go'zal hadisimizda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, musulmon musulmonning birodaridir. U unga zulm ham qilmaydi va tashlab ham qo'ymaydi dedilar. Alloh taolo barchamizga ikki dunyoli solih do'st nasib roza aylasin. Va oxir da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.